Oqibat sababsiz vujudga kelmaydi. Aksariyat jinoyatlar zamirida zararli illatlar asos ekanini tan olish lozim. Bunday illatlar esa kishini boshi berk ko'chaga boshlaydi. Toshkent shahrida sodir etilgan jinoyat sababchisi ham ichkilik va psixotrop moddalarga rujuv qo'ygan shaxs. Uning bosqinchiligi ortidan bir ayolga jiddiy jarohat yetdi. Jinoyatchini esa jazo kutmoqda. Uchtepa tumani 13-chi mavzeda joylashgan mana bu uyning 4-chi qavatida yashovchi 24 yoshli ayolga nisbatan hujum qilingani. Oqibatda ayolning bo'yni va qo'lida o'tkir tig'li pichoq yordamida yetkazilgan tan jarohati sabab u ko'p qon yo'qotayotgani haqida tez tibbiy yordam va ichki ishlar organlariga bir vaqtning o'zida xabar kelib tushgan. Mazkur voqea yuzasidan ushbu uyning 1-chi qavatida yashovchi qo'shni ayol xabar bergani ma'lum bo'ldi. O'sha kuni yarador ayolga yordamga shoshgan qo'shnini so'raganimizda Samarqand viloyatiga ketishganini aytishdi. Ular bilan video aloqa tarzida bog'lanib, voqea haqida batafsil ma'lumot olishga harakat qildik. Nima bo'lgan edi o'sha kuni? Shu haqida gapirib bersiz. Soat 10 bilan 10 yarim o'rtalari deydi. Eshigimizni ochib, qizim o'qishga ketayotgan joyida qattiq ovoz chiqdi badizdan. Men qizim oyi tez yugurib kinchipada achchiq ovoz chiqdi dedi. O'zi yugurib chiqdi. Badizlar qon. Kelin ishda o'zi shotda qilgan. Men o'yladimki, biram bir jiddiy voqea bo'ldi deb o'yladim. Bo'ynilari qon edi, mana bu yerlari, qo'llari qon edi. Men birdan 112ga xabar berdim, 113ga xabar berdim. Birinchi yordam ko'rsatdim, bu ichki qon ketish bo'layotgan ekan, ularni tozalab oldim, qo'llariga perevozka qildim. Podizda pichoq yotganligini ko'rdim. Pichoq bor edi. Pichoq qon emas edi. Men o kelinga aytdimki, o'sha perevozka qilgan o'tirib, pichoq qon emas-ku, bu pichoqni qanaqa pichoq urdi deganimda, opa bu pichoq sumkasidan tushdi. Unga urgan pichoqni o'zi bilan olib ketdi deydi. Turmush o'rtog'ining aytishicha, qo'lida 2 oylik chaqalog'i bo'lgan ayoli bolasini har kuni ertalabki quyoshga sayrga olib chiqadi. Noma'lum shaxs esa ona bolaga aynan shu vaqtda duch kelgan. Sovuq suvdanman, o'zini tanishtirgan, qo'lida daftarlari bo'lgan, boshqa podizlarga ham kirib chiqqan. Shundagan uyda hech kim yo'q, erkak kishi yo'q, shuning uchun chiqmaymiz deb aytganda, keyin rasmga olamiz xolos faqat degan holatda olib chiqqan endi. Bir turmush o'rtog'im ham soddalik qilib, ishonganda, hujjatini ham ko'rmagan hatto. Mana shu shaxtani rasmga olish uchun turmush o'rtog'imning telefonini so'ragan. Keyin o'zi rasmga olganda menda xira olyapti deb, o'zingiz boshqatdan olib bering deb aytgan. Shundan keyin turmush o'rtog'im olayotganda orqasidan pichoq turagan. Kutilmagan hujum ayolini qo'rqitib yuborgani bois u qarshilik ko'rsatgan deydi turmush o'rtog'i. Umuman hozirgi holati men yaxshi deb ayta olmayman, ayniqsa ruhiy holati, chunki baribir qo'rquvda u bir o'ldirib qo'yadi degan holat baribir meni xayolimdan qancha o'tgan bo'lsa, uni xayolidan ham shuncha o'tdi. Shuning uchun bu yerda yashalmagan uchun hozir onam qarab turibdilar, nazorat olib turibdilar, chunki u ancha qo'rquv holatda turibdi. Noma'lum shaxs ayol yaralangach uning telefonini olib, zudlik bilan voqea joyidan qochishga ulgurgan. Telefon apparatini Chilonzor metrosi yonidagi do'konlardan biriga sotmoqchi bo'lib kirgan vaqtida uning harakatlari kuzatuv kamerasiga muhrlangan. Jinoyatchining izidan tushgan tezkor xodimlar tez fursatda uning shaxsini aniqlashga erishdi. Video tasmalarini ekoga bergan vaqtimizda barmoq izlarini olib, o'sha kriminalistlik ishlagan vaqtida Mustajonov Temurga tegishliligi ma'lum bo'ldi. O'sha kunning o'zida xonadoniga borganimizda uyidagilar uni anchadan beri yashamasligini, hozirgi kunda bir oydan beri ko'rmasligini aytishdi. Biz ularning gaplariga shubha bilan qarab, uyini tekshirgan vaqtimizda mas holatda yotganligi ma'lum bo'ldi. Surishtiruv harakatlari davomida Timur Musajonov ilgari ham ko'p marotaba sudlangani va ma'lum bir ish bilan shug'ullanmasligi, ichkilik hamda psixotrop moddalarga rujuv qo'yganligi ma'lum bo'ldi. O'sha kuni ham u o'z xatti-harakatlarini kuchli dori vositasi ta'sirida amalga oshirganini aytib o'tdi. Azgin dori ichganidan, keyin azgin harorat, ichimlik anaqa ichilganida, ayol u yoqdan bu yoqqa o'tayotganlarida qo'rqitaman deb tomonlarga shunda tiriman deganimda ko'p ular pichoqni ko'rib, meni qilayotgan xatti-harakatlarimni ko'rib, jinoyatim bizligini bilib,
Şu anaka vahmaya düşüp kaldılar. Vahmaya düşken joyda şu kesilip gitti anakaları. Ki menge anak kılıp biterip anaka geldi. Kullarını kesip oyuna geldi. İçkilik ve küçülük tasır kılıkçı dağırlarına örgengen Timur Musajjonov oşakını ayoldan oğırlap ketken telefon evazge içkilik alıp içkenini aytadı. Sonrasam arzon berişti. Sotuvarışke arzimiydi ya. Şu bolladigan iş bu boldu. Ben nasıl şu bilemem. Bir pas uyumluyum bir sağlamlar yani gelişini. Yani şunu zalık koydum. Bayağı turmuş ortalar ki kendim, minnem, huzurumu soradım. Yani yetkisi koyayım dedim. Bozularını halı kursam, yani dış çöküp ben huzurumu sorayım. Hani yetkisi koydum. Bukhara Musajjonov Temircan'a nispeten, tergov bölümü tamamından Uzbekistan Respublikası Cinayet Kodeksinin 164. maddesi 3. kısmı ve bende bilen. Uzgan'ın mülkünün tarantaraş kılış maksatı da, bozkınçilik kılış yolu bilen hücum kılıp, sağlığı ve hayat için hafli bulgen zorluk işletiş, tekraran ve hafli rezidiş tamamından uyucay ve başka konularga gayri kanuni ravişte kiriş bilgileri aslında cinayet işi kuzgatılıp, ihtiyaç çaresi tarikası da ama kalış kullanıldı. Hozirda ichki ishlar organlari tomonidan Timur Musajjonovning boshqa jinoyatlarga ham aloqadorligi tekshirilmoqda. Agarda siz ushbu shaxsning xatti-harakatlaridan jabr ko'rgan bo'lsangiz, 102 raqami yoki yaqin oradagi ichki ishlar organlariga xabar berishingizni so'raymiz.